Andijon Davlat Universiteti tomonidan oila, mahalla, ta'lim muassasasi hamkorligi asosida qator samarali ishlar olib borilmoqda. Jumladan, yoshlarni kasb-hunarga yo'naltirish, ilm-fan, sport, san'at va adabiyotga qiziqtirish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish hamda bandligini ta'minlash borasida joylardagi mahalla faollari bilan uchrashuvlar, davra suhbatlari tashkil qilinib, amaliy choralar ko'rilmoqda. Andijon Davlat Universiteti rahbariyati Andijon shahridagi Yorboshi, Guliston, G'ayrat, Navroz kabi mahalla fuqarolar yig'inlarida bo'ldi. Temir daftar, ayollar va yoshlar daftariga kiruvchi fuqarolarning muammolarini o'rganish, ularga ko'mak berish, ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarni o'tkazish, mahalla yoshlari o'rtasida sport, kitobxonlik, zakovat musobaqalarini tashkil etish chora-tadbirlar rejasi tuzildi. Shuningdek, ushbu hududlarda istiqomat qiluvchi yoshlarni til o'rganishga jalb qilish maqsadida o'quv kursi faoliyatini yo'lga qo'yish, yosh oilalarda bo'layotgan turli ko'ngilsiz holatlarning oldini olish maqsadida malakali psixologlarni jalb qilish masalalari ko'rib chiqildi. Oilalarda shukronalik, tinchlik va osoyishtalikni qadriga yetish, uni asrab avaylash, ogohlik va xushyorlikka chaqirish yuzasidan suhbatlar uyushtirildi. 100 ga yaqin uyushmagan yoshlar uchun universitet hududida sport, musiqa, rassomlik va san'atning boshqa turlari bo'yicha bepul to'garaklar tashkil etildi. Guliston mahalla fuqarolar yig'inida alohida to'garakxona tashkil etilib, mahallada yashovchi 20 ga yaqin yoshlar fan to'garaklari o'rgatilmoqda. Bundan tashqari universitet tashabbusi bilan Yorboshi mahallasidagi ayollar daftarida turuvchi fuqaroga tadbirkorlik boshlash uchun 2 dona tikuv mashinasi olib berildi. G'ayrat mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi yoshlar daftariga kiritilgan 3 nafar shaxs ishga joylashtirildi. Bunday amaliy ishlar albatta mahalla osoyishtaligi, yurt ravnaqi uchun qilinmoqda.